nima qilishim kerak dedi. Nima qilishim kerak desam. Keyin hozir dedi. Matdan buyog'ingni yechasan dedi. Past tarafimiz yechgan yo'q, yechib kiravorishga o'tkizib svetni o'chirib teginib yaqinlik qildi. Bir iki marta yaqinlik qildi. Nimaga qochaverasan? Men qochaverasam bunaqada qana qilib o'rganasan menga dedi. Do'di. Nikohsiz yaqinlik. Shohida meni o'rtog'im bo'ladi. Biz anchadan beri anaqamiz, o'rtoqlarimiz. Mana shu Abdukarimni birinchi mashinasiga tanishganimizda birinchi marta men bilan Shohida o'rtog'im billa chiqqan bo'ldi. Telefonda gaplashganmiz undan oldin, lekin ko'rishgan kunim ash kun bo'ldi. Katta pichoq bor edi, ash pichoqni olib, hozir pichoq bilan bir balo qilib qo'yaman. Martdan buyog'im o'tirdi. Twitterim bor edi, ash Twitterdan bunday qilib to'sib olganman. Iloji yo'q, ich kiyimim ham yo'q. Basimda kiyim bor, lekin ash Twitterimda ko'kragimni bunday qilib to'sib olganman. Abdukarim va Xolida, shu o'rtog'im Shohida meni o'rtog'im bo'ladi. Biz anchadan beri anaqamiz, o'rtoqlarimiz. Mana shu Abdukarimni birinchi mashinasiga tanishganimizda birinchi marta men bilan Shohida o'rtog'im billa chiqqanmiz. Sotiladigan braslet mavzusida. Shundan keyin yana 3-4 kundan keyin yana bir marta ko'rdim. Ash kelib Shohida uyida o'tirsak, kirib keldi. Yangi televizor olsan deb. Televizori 250 mingga ham televizor bor ekanmi deb kirdi. Ashinda ko'rdim. Siz betirma qilib o'tiribsiz, opa, deyuda sendan so'rab kiramanmi dedim. Shu ashi bo'yi u bolani Abdukarim deb taniganman men. Shu Shohida o'rtog'imni ashi marhabo degan o'rtog'iga ashi jiyanimni Koreyaga olib ketaman deb Shohidan aytgandan keyin akam bilan qaynakam bilan erimi unni bo'shayotgan ekan, shunga ikkita o'g'il bola deganda men o'zimni jiyanimni tavsiya qildim. Aka-ukalarim bilan maslahat qilib, keyin shu yerga jo'nataylik, yaxshi bo'ladi, ham o'qishga bir yil kirolmadi, iloji bo'lsa ashada ishlab yurib o'qiydi deb men tavsiya qildim. Aka-ukalarim qiziqib, shunga harakat qilib, aytgan 3000 dollarini qildik. Keyin dokumentlar tashab berdi. Manaqa dokumentlar kerak bo'ladi dedi. Qizil pasporti yo'q edi. Qizil pasportni oldik. Qizil pasportdan 10 ta kopiya, X ko'kdan kopiya, mahalla komitetidan spravka so'radi. Mahalla komitetidan spravka qilib berdik. Haqiqatda shu yerda yashaydi degan dalolat mamam so'radi. Uni qilib berdik. Xullas kelam, posolstvoga 70 dollar, medosmotrga 200 dollar so'radi. Qilib qo'liga topshirdik. Undan keyin 270 dollar bilan dokumentni topshirganimizdan keyin bir 10 kunlar davomida opa vizani pulini berib yuborishimiz kerak ekan, 2000 dollar berasiz dedi. Keyin ha bo'pti deb men borib, ashi uni yashaydigan joyiga, zapitniga borib, arig'da ko'chani boshida turib-turib, ashi yerda video qilib 2000 dollar o'tkazdim. Keyin bo'pti opa, men borib vizani bostirsanglar dedi, Shohida opa ham 2000 dollarni qilib bersa, viza bosilsanglar dedi, 24 noyabrga anaqa bilet bor ekan dedi. Shuni olib ketib qolamiz, erim ham o'zi rosa qop ketishding, ona bolani ko'rsatishimiz kerak deb. Ashu eng kichik qizi jitcha kasalman tug'ilgan uchun ashu qizni ko'rsatgani ketyapman deb shu anaqani aytdi. Endi keyin xo'p deb qilib berdik. Shu bo'yi bu qiz o'rtog'im qilib beramay qoldi. Keyin o'rtada men Sodat opa bilan kelishib, qizlarimni sepiga olib qo'ygan barcha tillalarimni sotib, 16 gramli sepichkam bor edi, uni 5 million 600 ga sotdik. Uzuklarim, 3ta uzugimni, zirralarimni sotib 9 million 600 pul qilib berdim. 150 dollar kamidimi? Keyin uni ashetdaniki undan bundan o'rtoqlarimdan surishtirib topib, 1000 dollar qilib buni qo'liga berdim. Qo'limga berdi. O'tirib biz mana shunaqa 1000 dollar qildik, marhaboxon 2000 qilib qilolmadik. Endi nima bo'ladi desa, onamdan olib turaman, opa 1000 dollar keyin qilib berasiz dedi. Hozir olib kelib bering dedi. Deyudiniki, bu aytdi sen olib ber holi dedi, sen video qilib o'tkazasan deb ashnaydi. Men dedi, hozir unga video qilib o'tkazsam, voy opa, jon opa deb turib oladi deyudi. Aytgandek, keyin telefonda men olib beraman desam, voy Shohida opa, o'zingiz olib kelib bering, o'zingiz olib kelib bering deb ming'illab turib oldi. Keyin bu o'zi olib ketdi-da. Ashuni men olib borganimda ham ashuni video bilan bersam shuncha mojaro yo'q edi-da. Ahna bo'lib bu banisaga olib borib, u qiz yotgan ashu qizini olib yotgan banisaga olib borib, videosiz qo'liga berib kelgan.
Endi hozir men video bilan bergan 2000 dollarimni berdi, lekin 270 dollarimni menikini ham bergan yo'q. Ashi gumdon bo'lib uyga kirib yo'qolib olgan bo'yicha kech payt chiqib, havo ochig'ida men yengil kiyinib borgan ekanman, shumtiram qatib qoldim. Oxiri chiqsangiz chiqing dedim, gaplashsangiz gaplashing, bo'lmasam dardingizni aytmasangiz, men aytaman, men bilan o'ynashmang desam, men chiqib Xolida opa, siz bir tarafga o'ting deyapti-da, menga bezrayib, siz bir tarafga o'ting. Kimisi bor buni deyapti, buni hech kimisi yo'q. Siz bor ekansiz, Matluba bor ekan, balonchi bor ekan deyapti. Ash Matlubani oldiga ham boribdi. Qo'rg'on tepani u anaqasida. Nima edi? Dehqon chekida-da uyi, u ancha bor bo'lsa. Ashini uyini topib, maktabini topib boribdi. Borib unga ham ashincha gap gapirib kelganda, men tomonga o'ting. Uni qanday ishib olyapsiz? Matluba kelyapti, hech narsani bilmaganda uyimda o'tiribdi, oshqovoq to'rg'ab ovqat qilib o'tiribmiz. Aytayaptiki, telefon qilyapti, hali telefonda hadeb o'chirib qo'yapti-da. Telefon qilyapti, biroq hadeb o'chirib qo'yadi. Qarasak, marhabo deb yozib chiqyapti-da. Sotilganmi shu? Hali joyda anaqa urush bo'lib ketdi. Sen nima aytmayapsan deb u qizga ham rosa qattiq tegdik. Men seni sotmadim deydi, u deydi, bu deydi. Xullas kelam, iyadan Matlubani sotib olgan, bu yerda Feruzda degan qizimiz bor edi. Uni 200 ming telefon ishonchdan olgan telefoni uchun uchastkovga beraman deydi unisi. Hayron qolasiz-da bularni har bitta qilig'iga. Hamma atrofdagi Shohidaniki tanigan odamni hammasiga qarshi qilib, falonchi falon qilib yozib ber, pistonchi piston qilib yozib ber deyapti-da. Bundan qanday ish bo'ladi? Hozir uchastkovoylar ham hayronmanda. Qayoqqa qarashyapti? Yedirib olay deb eshikni betimizga yopib kirib ketdi. Ash kun abitda borgan bo'lsa, kechki eshigini tayda o'tirdi, kirasa. Telefon qildik, olmadi, eshigini taqillatdik, chiqmay qo'ydi. Umuman qo'ni qo'shnilari ko'rdi. Hamma ko'rdi, turardik. Maqsadingiz nima chiqib, ayting, dardingiz nima, ayting dedik. Umuman unamay qo'ydik. Keyin SMS'lar yozdik, rasa SMS yozdim. Marhabo xon, bu ish kattayib ketsa, o'zingizga ham yomon, eringizga ham yomon. Maqsadingiz nima, ayting, bering meni qizil pasportimni. Deb SMS'lar yozdim. Hamma SMS'lari bor. Undan kelgan javob ham, o'zim yozganlarim ham bor. Hech qaysini udalit qilmaganman turibdi. Keyin xullas o'rtog'imga men Shohida opa ketib tursin, Shohida opaga ayta olmayman. Ketib tursin, men sizga gapim bor dedi. Qorong'i tushib ketdi. Shohida opa siz gaplashaman dedi. Keyin men ketib turdim, bular alohida o'zlari gaplashdi, gaplashib Shohida opani nimani gaplashganini o'rtog'im o'zi aytadi. Aytayaptiki, 4000 dollar notarisga chiqib 4000 dollar qarzim bor deb notarisdan tasdiqlab bersa, ene beraman qizil pasportini debdi. Endi uni orasida ashuncha gap gapiribdi o'rtog'imga. Meni qo'limda pulim ko'p. Agar 4000 dollar notarisda tasdiqlab bermasa, SMB'de tanışım var. Anjonda mana men degan tanış ukaxonlarim bor. Hammasini ishga solaman. Unga 500 dollar, bunga 500 dollar tashab-tashab, agar 4000 dollar notarisga chiqib qarzim bor deb tasdiqlab bermasa, Shohidopani qamatib yuboraman debdi o'rtog'imga. Keyin men keldim, ikkalasi turgan ekan. Kelib, nima maqsad, marhabo, nima maqsad? Ayting, ashinda 1400 da 2 yil foizini to'ladim. Qolib ketgan pul deb o'yladim-da endi maqsadni. Yana ham mana shu 2020-yilda yanvaridan boshlab foiz, 2021-yilda yanvaridan boshlab foiz bermay qo'ydim, aylanib kuz keldi. Xullas 4000 dollar qarzingiz bor, bo'yningizga olib dedi, notarisdan tasdiqlab berasiz dedi. Dedi, "Ash pullar sizga yukamikin?" dedim. "Ash prosent foiz pullar sizga yukamikin?" dedim o'rtog'imiz. "Yuqsa yuqmasa" dedi, "tasdiqlab berasiz" dedi. Dedi, "Chiqing bo'pti, tasdiqlab beraman." Ab chiqing pasportimni ushlab turmang dedim. Tasdiqlab beraman, shun bilan Said Abdullani olib ketasizmi dedim. Chunki uni ota-onasi mollarini sotib, hamma yo'g'ini sotib, sizga ishonib pul qilib berdi dedim. Desam, erim kelsa olib ketadi dedi. Shu bolani olib ketadi deb ishontirgan uchun chiqib uchastkovga yozib bermadim, Melisaga yozib bermadim. Xullas keyin osho dekabrda boshi bo'lib qoluvdi. Shuncha turgan, bir oy turib tur dedi o'rtog'im. Said Abdullani olib ketaman deyapti, bir oy turib tur dedi. Bo'pti dedim, bir oy ham o'tar, lekin uje yo do'konim yo'q, yo savdom yo'q, qo'limda 1000 so'm pulsiz ikkita bola bilan bir xona ijara uyda. Hatto ikkita nonga pulim yo'q, qolib ketdim. Yo pulni qaytarib bergan yo'q, yo qizilimni qaytarib bermadi. Ber qizil pasportim, Rossiyaga ishlagan chiqib ketaman dedim.
so'radim. Meni nol ahvol gap kelib qo'yding, Koreyaga gap ketaman deb. Rossiyaga chiqib ketib, Rossiyada ishlayman. Bolalarimni eplab kelinimga joylaymanmi, kimgadir tashab ishlayman, bu yerda Xalq bankida kredit olganman. Kredit to'lashim kerak. Endi nima ahvolga tushaman? Shuncha 3 yildan beri to'lab kelayotgan kreditimni mana yana 6 oy, 7 oy bor, qanday to'layman? Ber pasportimni deb SMS'lar ham yozdim. Rossiyaga chiqib bo'lsa ham ishlay dedim. Xullas ikkita g'udey bilan nonsiz, ovqatsiz, pulsiz yo bir qizilimni bermasdan nol ahvol gap kelib qo'ydi. Keyin Ash qaynukam degan odam, Dostonbek deb qaynukam paydo bo'lib qoldi. Endi ularda tili bittaligini men bilmaganman-da, ular hammasi bilan ish qilayotganini bilganim yo'q. Tez-tez avval ham kelib turgani uchun paydo bo'lib kelib, "Opa, bu ahvolda o'tirmang. Bironta ish boshlang yo bo'lmasa Rossiyada ukam bor" dedi. "Ashaqa chiqib ketding" dedi. "Ey, qizil pasportimni bermayapti-da, Koreyaga gap ketaman" degan odam dedi. Uni orasida ashi bolalar jiyanlariga grill deb olib keldi, uyimga kirib o'tirdi. O'tirib jiyanlariga grill yedirib, ichirib ketdi. Yolg'iz emas edim, Dilafruz degan qiz bor edi, ashi kuni uyimda keluvdi mehmonga. Ashi ko'chada tutingan singil, u qiz bor edi, u bola kelganda. Keyin telefonimni bermadingiz dedim. Telegrami ham sizda ulangan dedim. Hamma yo'q, ashinday rasmlar tashab bering dedim. Keyin telefonimga rasmlar tashab berdi, hamma yo'q tashab berdi. Telegramda ashetda o'tirib udalit qildik. Ponni ungacha endi hali u telegramda ichida kirib, meni tanishlarim bilan gaplashishi mumkinligi xayolimga ham kelgan yo'q-da, men hali tushunmadim. Keyin telefon orqali xullas u marhabo telefon orqali u Doston degan jiyanim bilan ulanishgan, telefonim unda bo'lgan, telegramim ulanishgan, gaplashishgan. Keyin o'rtada opa dedi, shuna qiynalib bola ochqa qo'yib yurasizmi? Ash oshnam bor Abdikarim degan, ash yordam beradi. Hammaga yordam beradi. Puli ashincha boyvotcha dedi. Oy. Keyin Ash Abdikarim degan bola bilan tanishtirdi, telefon nomerimni berib, telefonda gaplashdik, bir ikki telefonda gaplashdi. Yordam ber, xullas yordam beraman dedi. Ash Koreyaga degan pullaringizni ham undirishga yordam beraman dedi, bermayotgan bo'lsa dedi. Hamma zalogga narsalarini qo'yib ashincha mendan pul oladi dedi. Keyin o'rtog'imni tillasi brasleti bor edi. Endi nol ahvol gap kelib qo'ydi, qo'limizda pul yo'q, ash tillani qo'yib dedi, pula berib turing, sin bo'lmasa dedi o'rtog'im. Keyin u bola keldi, 10 dekabr kuni keldi. Rasa ash 10 dekabr kuni o'rtog'im tillasini ko'rsatdi. Ab chiqdik, mashinasiga chiqdik u bolani. Abdikarimni mashinasiga chiqdik, keldi eshigimiz tagiga, chiqib tillani brasletni ko'rsatdik. Ash kuni birinchi tanishimiz bo'ldi. Telefonda gaplashganmiz unda oldin, lekin ko'rishgan kunim ash kun bo'ldi. Keyin u brasletni olib, "Ha, bu tillaklar unchaga kirmaydi, boshqa u bu" deb xullas yolg'on gapirib kelgan ekan, olib bormadi, ash tilla purishiga ham olib bormadi, tillani qaytarib berdi o'rtog'im qo'liga. Keyin o'rtog'im tushib uyga kirib ketdi. Ash kuni uyimda Dinoza degan shogird qizim bor edi, ikkita qizim bor edi. Qizlarimga mayda chuyda qilib kirdi. Undan oldin ham telefonda gaplashib yoqtirib qoldim. Doston aytdi, "Hayotingizda erkak kishi yo'q ekan. Men hayotingizga kiraman sizni, o'zim yordam beraman, hamma yo'qqa yordam beraman" deb yurdi. Keyin xullas bolalarimga mayda chuyda qilib kirib o'tirdi. Kirib o'tirib ash Dinoza degan shogird qizim bilan tanishdi. Qizlarim bilan tanishdi, gaplashib o'tirdi. Orada bir ikki marta kelib ketib Qo'rg'on tepada dedi. Shogird usta man dedi. Shogird bolalar bor dedi, Qo'rg'on tepada qurilish ketyapti. Ashekka bolalar tashaganda kelaman dedi, yujniyda dedi.
Maçıt kuruyapız dedi. Üyüge taşıgende, bollar taşıgende, işçi bollar taşıgende gelip getip kirip duramam dedi. Kim bir iki üyüge kirdi, şaravetlerimi kürdü. Şu ahvaldayım erkek kişinin özüyle itarasamı dedi. Nümege hayat indi hiç kim yok ki. Yordan biri mendi yapmam. Bollar yine karı ikiden onge zor dedi. Nümege bana özüyle karındaşıyım dostan ayet yaptı. Mi hakkımda soru var. Nümege bulsa dedi. Huflas ubalar asa mahtadı. Nikahıge oladı. Bana yücüge yordan biradı. İcarası da yapsız dedi. Hamı yok yordan biradı dedi. Şu derecede şuna aldadı. Beni şuna aldadı. Üyün soğuk kara dedi. İki kop kömür taşap gitti. Hulas mı o kömürde omayım ben deyip ortağım ikiye çıkıp aldım. İki kop kömürü soğalı maşinasıge soğalı bürüp diken. Deyip ortağım gekirip onu ovasam. Bilmiyim ben hiçcem erkek kişiye. Kan deyip boysun hemen könü köme yap ben. Gelip teginseyem kuçağlasayem boysun olma yap ben. Deyip kaçıp yürüdüm. Eşikim tayge iki kop kömürde düşürüp erip kettip yürüdü. İçkerege kirgizgim kemeye yürüdüm. Kirse tegin hadi yapışadı deyip. Ki aşına kalıp gelip gittim yürüdü. Keçki payette geladı. Hüda göşkür yolguz bulmadım. Aşı küp kigen payette aşı dınnazı degen şagirdim. Beni aldım da buldu. Kızlarım buladı üyde. Ki telefon diyem her hal narsa yapırdı. Ben yapırmayı koyamam. Onunla narsalardı. Onunla narsa yapıramayım ben. Hulas erkek kişi bile ayol kişinin. Nemas doğrusu da yapıradı. Ben yapıramayım ben. Sabat doğrusu da. Erkek ayol münasabat doğrusu da yapıradı telefonda. Aşnaqa narsani ham gapiradimi desam, sen aşnaqa qilib majburlab gapirib o'rgatmasa o'rgan olmaysan ekan. Pastelga yo'q ekansan umuman. O'zing aytyapsan, qochyapsan, chotda o'zingni olib qochyapsan deb aşnaqa qilib yurdirasa. Nimada? Andijonda dedi. Kim dedi? Zilola degan tanishim bor dedi. Aşini uyga dedi, ijaraga ko'chiraman mana uydan chiqdi yaptikan egasi tinmasdan dedi. Aşekka dedi. İki hana uyga dedi, icarege obaraman dedi. İni iki gün. Hulas hayatım ge, bollarin ge dedi, yordan biremen. Kelecegin yaratışke, yordan biremen dedi. Nikahım ge olaman dedi. Aşna kılıp hayatım ge kirp geldi. İki kop kömür, bollarım ge banan, mayda çüde kılıp, her kirp gegende mayda çüde kütarıp, ap kirip yürüdü. Onun maksadı yomorligini bilmagan ama her doim eşikdan kirib kelardi da darvozaxonada yapışardı. Deginardi, "Ey qo'ying temeng" deb itarsam o'pib olardi, quchoqlab olardi. Ular hammasini video qilib yurgan ekan. Onun maksadı yomorligini bilmaganman-da men. Endi shu darajada bolalarimga mehr ko'rsatsa ishonganman. Undan oldin ham ko'p erkaklar anaqa nikohimga olaman degan, lekin hammasi özümge anıqa bugün de her doğru bugün. Bollarım geç kaysa bir bollarımı oyla bollarım hakkıda yapırmaya. Bollarım gara deyip bollarım için kömürler ap gelip, bananlar ap gelip, göçler ap gelip yürüdü hayatımda. Kirmokçı buldu. Keyin deginip yakınlık kıldı. Bir iki madde yakınlık kıldı. Xullas özüm rasa op qochib yurdim. Nimaga qochaverasan, nimaga op qochaverasan, buna qada qana qilib o'rganasan menga dedi. Dedi, nikohsiz yaqinlik gunohu. Shu narsani o'zimga sig'dira olmayapman dedim. Nikoh qilaman, nikoh qilamiz bir kun dedi. Keyin grip bo'lib qolib, og'rib qolib yurdim. Hatto dorilar tashidi, dorilar tashab o'tdi. Nima yaxshi bo'lib qoldi dorilarda. Deb xullas ishandim u insonga. Bo'lib ham nimaga ishandim? O'zimi qaynukam, o'zimi qaynukam tavsiya qildi, shunaqa maqtadi. Kelajagingizni yaratib beradi dedi. Shunga ishandim, shu insonga. Shu meni xatoim bo'ldi, erkakka ishonganim. Keyin yangi yil arafasi keldi. Yangi yilda nima? Yangi yilga bollarga mayda chuyda qilasan, hech narsa yo'q o'tiribsan deb 100 ming berdi, lekin u 100 mingini qaytarib berdim. Qaytarib berdim. Ashi hayotimga kirib kelganda, kirib kelib tegingan bo'lsa, hech ham xohlamasdim nikohsiz yaqinlik qilishni, hech ham doim itarardim. Majburlab mashina teginsam, yapsam kelgan o'rganasan-da menga deb majburlab teginardi, majburlab yapishardi-da, majburlab quchoqlab o'pib. Keyin xullas
ishondim men unga, ishonib o'zimni unga bag'ishladim, ishondimda unga, qizlarimga ham, o'zimga ham kelajagimni yaratib beradi deb ishondim. Kelajagimni yaratmasa ham suyanchiq bo'lardi ekan, yordam qilar ekan deb ishondim. Keyin bir kun kechqurun keldi, kelib Qo'rg'on tepadan dedi. Qo'rg'on tepa tumandan dedi, pul bor dedi, 300 ming pul olib kelish kerak dedi. Asi puldi dedi, birga borib olib kelaylik dedi. Birga borib olib kelamiz. Qizlaringni dedi. Dinozanikiga olib borib qo'yib turaylik dedi. Dodinikiga ha bo'pti deb. Hop bo'pti deb. U mashinasiga solib qizlarimni aslida Noza degan qiznikiga olib borib qo'ydik inekigin. Bobur degan oshnam Bobur degan shogirdim dedi, zavodda oldida turuvdi dedi. Keyin nima qiladi u yerda zavodda oldida desam, zavodda oldida turuvdi sen dedi, uyga kirib tur dedi. Keyin borib kelamiz Qo'rg'on tepaga deb aldabdi-da men ishondim uyga kirib tur dedi. Qo'limda telefonim yo'q edi. Qizlar yig'lab qolmasin deb telefonni qizlarga tashab keluvdim. Inekiga xolas darvozani ichkaridan ilmasdan ochiq qoldir. Qo'lingda telefon yo'q-ku dedi. Ha bo'pti deb men darvozam tagiga tashab u mashinada ketdi. Bobur degan shogirdimi dedi bir joyga tashab kelaman sovda turib qoldi dedi keyin hop deb uyga kirib ketdim darvozani zamolaganim yo'q chunki qo'limda telefon yo'q edi ichkariga kirib turdim inekiga xullas kirib keldi u asha zapitnikdagi Merhaba. Böyle kirp gelişti, kirp gelip içkere özü bir hani üyüm var, üyde oturup ben. Şunu da görüpler, yakamışıp kaldım, gittim. Kim bu dedim, kim bu senge, bu ayol kim dedim. Desem, benim karındaşım dedi. Çünkü günden beri dedi, seni aldab yürüdüm dedi. Çünkü günden beri şu keyin xullas men karaq deb qoldim-da shunaqa ishonib shunaqa bo'lib ham qaynukam ashetda miyamga nohot qaynukam ham aldadi nohot shular hammasi birga bo'lib menga shuncha o'yin o'ynashdi shuncha rol o'ynashdi ashetda qatib qoldim keyin nohot shuni kimsan menga noshuncha munosabating yolg'onmidi dedim desam men dedi Buni odamman dedi, buni qarindoshiman dedi. Rol o'ynayotdim shuncha kundan beri dedi. Ichkariga kirib kelishdi-da, to'g'ri kirib kelishdi. Keyin nima? Hozir dedi. Tilxat qilib berasan dedi. 4000 dollar qarzim bor, marhabodan deb tilxat qilib berasan dedi. Tilxat qilib bermayman men dedi. Desam bolalaringni o'yla dedi. Bolalaringiz o hozir bitta telefon qilib dedi bolalaringni dedi tashqarida dedi mashinani oldi dedi Bobur degan nimam turibdi odamim turibdi dedi darvozaning tagida dedi Bobur degan odam turibdi hozir bolalaringga odam jo'nataman dedi Dinoza ham gaplashib qo'yganmiz dedi odam jo'nataman bolalaringni sob beradi dedi ikkala qizingni sob beradi dedi bolalaringni o'yla dedi nima qilishim kerak dedi nima qilishim kerak desam. Keyin hozir dedi. Mattan bu yog'ingni yechasan dedi. U nariga Abdukarim ham endi Abdukarim deb hatto ismi ham boshqa ekan men Abdukarim deb o'ylaganman. Abdukarim deya mattan bu yog'ingni yechib past tarafimizni yechgan yo'q, yechib kiraverishga o'tkazib svetni o'chirib hozir ikkalingni dedi, ushlab olgan bo'lib dedi. Videoga olaman dedi. Ikkita telefonda svetni o'chirib kirib videoga oldi. Oluvdi, o'xshamayapti. Kim bu? Kim bu deb baqirib berishasan dedi. O'zimni odami bo'lgan erkak ham
kim bu, kim bu deyip bakırıp rol oynayabildi. Özü bilen birle kirgen, özümü tanışım degen erkekem, kim bu ayol, kim bu ayol deyip rol oynayabildi. Min işte neresi demeyi koydum, 2-3 metre dokkılıştı, koluge bıçağı da olup, üyde katta bıçağı barıdaş bıçağı da olup, ozu bıçağı bilen bir balak koyaman, bollarını oylaysam yoğumu deyip, bol gapper hoz ikkalamiz ushlab olgan qilib hoz videoga oladi. Bol gapper kim bu deb gapper dedi. Dedi. Yechib olmadingmi? Mastan bu yo'q, yechirdi. Sviterim bor edi. Sviterda bunday qilib to'sib olganman. Iloji yo'q, ich kiyimim ham yo'q. Basimda kiyim bor, lekin sviterimda ko'kragimni bunday qilib to'sib olganman. Hatta ayol kişinin oğlu deyem, kiyinip geçinmeyeyim ben hiç. Ben ortağlarım biladı. Homom geyemle, ayol kişi bilenem kirme geyemle. Cüdeyem aholat geçiştim bollarım bilen. İkala kızım bilen tahtit giden için mecbur buldum. Çünkü kızlarım yahalı küçükine. Biri 6 yaş, biri 9 yaş. Hiç kimi yok benden başka. Ula qorong'ida mashinaga solib bir yerga borib qo'qitsa, qana ahvolga tushishini o'yladim. Bo'pti deb rol o'ynab berdim. U erkak kim bu, kim bu deb baqirdi. O'zini tanishi bo'lmasa kim, kimligini ham biladi-ki. Ashi marhabo deb baqirib berasan deyishdi. Shunaqa jahlim chiqyapti, karaxt ahvolda bo'lsam ham. Aşı marhaba şu prasenci marhaba deyip koşup bakırıp yerdim prasenci demeysen deyip. Hatta kino gelirken de 2-3 metre kayta artırıştı. Kayıttan cahilim çıktı koludaki telefonga şunaka asıldım. İki de kızım var beni nima kılışı yapsan, iki de kızım var nima şarmanda kılışı yapsan deyip telefonga asıldım. Marhaba tep taş etti. Telefonda mahkam ishlab olganman. U erkagam qo'limga yopishdi. U ayolam yopishdi. Qo'yib yubormay qo'ydim. Olsam u ash telefonni parchalab tashlasam. Keyin pichoq bilan popsa qildik. Ona erkak xullas ikkalasiga kuchim yetmadi. Telefonni qo'limdan olib qo'yishdi. Pichoqni shunaqa olib kelyapti, bitta qo'lida telefon, bitta qo'lida pichoq. Shunaqa yuzimga olib kelyapti pichoqni qayta-qayta. Hech ham unaqa holatga tushmaganman. Qo'rqib ketdim to'g'risi. Men bir narsa bo'lsam, ikkala qizim nima qiladi? Mendan boshqa hech kim yo'q deb qo'rqdim. Keyin haligi pichoq telefonda tolashayotganda pichoq o'qtalganda uyimda so'rilik so'riga shunday chiqib yalang'och ustimga palto kiyib oldim. Qo'limga palto kiribdi. Palto kiyib oldim. Yalang'och holatimga shunday qilib yopib oldini. O'tir, ikkalang ham o'tir deb ana o'zini Abdikarim deb tanishtirgan erkak. O'tir deyapman ikkaling ham deb. Hatto u ayolga ham baqirdi pichoqni ushlab olgan. Qontaxtaga uryapti, taq taq etkizib yer bu yerga uryapti. Hozir marhaboga 4000 dollar qarzim bor deb yozib berasan dedi. Dedi yoz bermayman dedim. Desam bollaringni o'yla dedi. O'ylaysan bollaringni dedi. Keyin marhabo rosa baqirdi unga qarab. Sen nima deb va'da beruvding erkak? Unamasa pichoqlayman devding-u. Bolon devding-u. Ha, shuncha kun yurib, shuncha kun oldida yurib, yaxshi ko'rib qoldingmi, mehring tushib qoldimi? Yozdirib beraman deb va'da beruvding-u deb ikkalasi urushib ketishdi. Ancha bir narsalar tortishtirasi. Men qochib to'riga yig'ilgan joyda oldiga chiqib olganman shunday. Paltoda yinekigin. Qizlarim bilan tahdid qilishganda ishonmayapti deb o'ylashdimi?
Keyin qizlarim turgan manzilga telefon qilishdi Dinnozaga. Telefon qilishib. Dinnoza, hozir mashina jo'nataman, bolalarimni solib jo'natib yuborasan dedi. Dedim, men maydan turib baqirdim. Dinnoz, sob bermang, bolalarimni sob bermang. O'zim boraman, o'zim boraman Dinnoz deb baqirdim uzoqda turdim. Qo'lida pichoq borligi uchun tepaga chiqib olgandim. Eshitdim, yo'q, bilmayman u qiz telefonda. Keyin nima deysan-ku beraman bu. Bolalarimni hayoti ko'rmayman, undan ko'pini ham bo'ynimga olib beraman dedim. Kegirasa Koreya mavzusini chiqarib yorib, ma'da o'tirib, xontaxtada o'tirib, Koreya mavzusini chiqarib yorib, Koreya mavzusisiz 4000 dollar qarzim bor deb yozib berasan dedi. Yozmayman dedi. Yozmayman dedi. Desam, hozir bolalaringga telefon qilganda nima desam, qilib beraman deyatuvding-u deb tahdid qilishdi keyin. Bo'ldi qil deb u erkak baqirdi mashitda. Betimga qaratib nohat solingan chini bor edi, kasa bor edi, ashini otvordi, tegmadi, lekin menga tegmadi, yerga tushdi, nohat chachilib ketdi hamma yoqqa. Mo chayna edi, basharingga otvoraman deb rosa baqirdi u ayol ini. Maqsadlaring nima o'zi desam, qonuniy qilib 4000 dollarni bo'yningga olasan, ertagina tarsga chiqasan. Notarisga chiqib 4000 dollar qarzim bor deb bo'yningga olib berasan. Bo'lmasa mana olgan videolarimiz, yarim yalang'och videolarimizni o'ynashi bilan ushlab oldim deb Telegramga chiqaramiz, hamma yoqqa chiqaramiz deyishdi. Keyin bo'pti chiqaman dedim. Notarisga chiqib tasdiqlab beraman ashini dedim. Keyin turgan joyimga yaqin kelib pichoq bilan telefonni shunday qilib qo'lida pichoq telefonni aytdi, hozir qarzim bor, uzaman de, Rossiyaga borib ishlab bo'lsa ham uzaman de deb Ash Abdikarim deb o'zini tanitgan erkak shunday qilib turdi, u orqada u marhabo ikkita telefonni tutib turdi, videoga olyapti deb yana keyin Rossiyaga borib ishlab uzaman deysan deb xullas ash yerda bo'lgan ham video qilishdi. Ertaga notarisga chiqasan, agar dedi Melisaga chiqib aytsang dedi qo'limizdagi dedi yarim yalang'och videolarda seni mana erkak bilan ushlab oldi qilib dedi Telegramga chiqaramiz dedi. Har kelganimda dedi. Har doim kelganimda senga teginganimda hammasini video qilib videoga olganman ashu maqsadda. Hammasini tarqatib boramiz. Ikkita qizingni o'yla. Jala hududda bosh ko'tarib yura olmaydigan qilamiz. Senga rozi bo'ldim. Notarisga chiqaman, bo'pti, xo'p deb rozi bo'ldim. Ke ular chiqib ketdi. Chiqdi, endi men borib qizlarim olib kelishim kerak. Yo'q, uni orasida bu dedi, Melisaga berishdan toymaydi dedi. Marhabo, Melisaga berishdan toymaydi. To'xtab tur dedi. O'zim yaxshi ko'raman, bu erkak bilan o'zim yurganman, yaxshi ko'raman, yaxshi ko'rib yurganman o'zim Hoshim bilan deb video qilib ol dedi. Ashini ham videoga olishdi. Unaqa deb ham videoga olishib oldi. Keyin ertasiga keyin ash kuni kechqurun ancha o'zimga kela olmadim, o'rtog'imni chaqirdim. Keyin ertasiga ertama SMB'ga chiqdim. 01'da orqangni odam qilib qo'yganmiz, Melisaga kirma deyishgan uchun qayga kirishdi bil, o'rtog'im tavsiya qilib SMB'ga kirdik. SMB'da bu bizni ish emas dedi, SMB'ni xodim bilan gaplashdik, ash telefondagilarni ko'rsatdik. Nima? Telefonda gaplashdik, ular notarisga kelasan tasdiqlaydi degan joylarni eshittirganimizdan keyin SMB'ni xodimi 01'da xodimini chaqirib berdi. Keyin 01'da xodimi qaysi notaris ekan, ash notarisda ularni bosib ushaymiz dedi. Xullas 01'da ham SMB'ni ham xabari bo'ldi. Keyin notarisga dedi, pul bilan kirmasa, ash 4000 dollar pulni ko'rsatmasa, bu rostdan ham qarzim bor 4000 deb bo'yningga olsang ham notaris tasdiqlab bermaydi ekan, 4000 pul topish kerak ekan deb oradan bir kunda o'tkazishdi. U bir kun ichida ham qayta-qayta telefon qilib, yarim yalang'och videolaring esingda tursin-a, hammaga chiqarib yubormaylik deb tahdid qilib turishdi telefonda. Keyin ertasiga notarisga pul topolmayapmiz,
mahalla komitetida, mahalla komitetiga kirib 4000 dollar qarzim bor deb tasdiqlab berasan, osha ayolni mahalla komitetida deb telefon qilishdi. Har bir ularda telefon qilganini 01 da xodimiga, Akmaljon degan xodimini baylab berdi. Osha Akmaljon degan xodimiga yetkizib turdik. Keyin mahalla komitetida ekan dedik. Notariusga deb pul bo'lmasa tasdiqlatmaydi ekan deb aytdik. Keyin bizni milisaxonaga olib kirib qo'ydi. Ularni borib as mahalla komitetida bizni kutib turgan joyda qo'lida telefonlarda yarim yalang'och videolarim bor deb yig'lab 01 da boshlig'iga ham aytdim, hammasiga aytdim. Telefonlari bilan ushlab bosib olib kelishdi. Hozirda bu ish ichki ishlar ko'ryapti. Lekin natija yo'q hecham. Qayerga kimga murojaat qilishni bilmayapman. Borsam chiroyli muomala qilishmayapti. Chunki u kirib chiqib yurganda olgan telefonda videolari bor-da, endi menga yopishgan, tegingan. Balkim yomon ayol deb o'ylashayotgandir. Xullas natija qilib berishmayapti, hech ham natija yo'q.